Haddingdan oshma dedim senga. Ey, menga qara, hech bo'lmasa qizlarni oldida baqirmagan, tushundingmi? Ustimdan mag'zab ag'darsang mayli, nima qilsang qil, lekin qizlarni oldida baqirma. Ey, baraka topgur, qanaqa shafqatsiz onasan. Voy, baqirmang, baqirmang. O'zi siz kimsiz? Kimsiz? Bilmaysanmi? Men oila boshlig'iman. Agar bilsa. Boshliqmush. Boshliq bo'lsangiz, ro'zg'ori butlab qo'ying. Boshliqni mashinasi bo'ladi, uy joyi bo'ladi. Boshliqlar xotinini tillalarga ko'mib qo'yadi. Sovuq suvga qo'lini tekkizdirmaydi. Sizda nima bor? Sizda arzimagan, sariq chaqaga arzimagan g'urur bor. Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Esingni yig'ib ol, tushundingmi? G'ururim bor. Borligiga shukr. O'rgildim o'sha g'ururingizdan. G'ururingizni boshimga uramanmi? Bolalarning kelajagi uchun pul kerak, eshityapsizmi? Pul kerak. O'chirasanmi ovozingni yoki yo'qmi? O'chirmayman. Sizlarni oldida baqirma deb necha marta aytayapman. Axir ularni ruhiyatiga ta'sir qilyapsan, tushunyapsanmi xotin? Oy, ruhiyat, ruhiyatmush. Siz ruhshunossiz. Odobdan dars berasiz, a? Siz ruhshunossiz. Bo'ldi, o'chir ovozingni. Yo'q, o'chirmayman. O'chirmayman. Ha, endi ishlayman. Siz eplolmaganingizdan keyin men ishlayman. Eshitdingizmi? Bor ishla. Bor. Siz pul topib kelishni o'ylang. Qizim, bo'ldi. Siz har qildingiz. Bo'ldi qal, yig'lama qizim. Yig'lama, hammasi yaxshi bo'ladi. Biz sizga e'tibor berma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, yig'lama. Xo'pmi? Xo'p. Qani? Qizim, bu yoqqa kel. Idishlarni yuv. Menga ishonaver do'stim. Pochcham zo'r odam. Ishonyapman. Lekin shuncha pul tikkanman. Bilasanmi, bu pullar bilaman. Otangniki. Sen yolg'iz farzandsan. Otang bu pullarni hisobini bilmaydi, do'stim. Bu ish menga unchalik yoqmayapti. Senga qanaqa ishlik bilan nima ishing bor? Pulinga pul qo'shilsa bo'ldi-da, do'stim. Pul esa yigitning ko'rki. Puling ko'p bo'lsa, g'ilay bo'lsang ham, quloqing yo'q bo'lsa ham, qizlar seni sevaveradi, do'stim. Sendan ko'rkam yo'q. Shunday ekan, sen umuman g'am chekmasang bo'ldi, do'stim. Mana men g'am cheksam bo'ladi. Men bir faqir bo'lsam, qaragin ahvolimga, hech narsasi yo'q. Qip qizib. Bo'ldi, bo'ldi. Rahim keltirma, qorni ochdimi, ovqatlanamizmi? Ha, mana bu gaping boshqa gap, do'stim. O'zi men zo'r joyni bilaman. Yangi ochilgan. Yana qanaqa joy? Moshxo'rda markazi. Ammo zo'r xarakterin borda, do'stim. Shuning uchun ham seni hurmat qilaman. Seni shu maqtashing menga yoqmaydi-da. Ye, birinchi marta maqtov yoqmaydigan odamni ko'rishim. Ketdikmi? Yur. Ketdik. Shahnozaxon, yaxshi qoling. Zuhra, bu yil albatta o'qishga kirishing kerak. Harakatingni qil. Xo'p. Kira olmasam nima bo'ladi? Unda yana bir yil tayyorlanasan. Voy, bu. Sen ko'proq o'zingni sohangdagi kitoblarni yaxshilab o'qishing kerak. O'qiyapman. Bu juda ham kam. Qiyin ekanda. Nima? Sen nima deb o'ylaganding? Huquqshunos bo'lish oson emas. Endi o'zing og'ir kasbni tanlagansan. Men bunchalik qiyin bo'ladi deb o'ylamagandim. Huquqshunoslarning ishi shifokorlarnikidan ham qiyin. Bitta xato bilan bitta odamning taqdirini hal qilib qo'yishing mumkin. Shifokorlarning ham, sudyalarning ham xato qilishga haqqi yo'q. Bitta odamning oilasi, bola-chaqasi, kelajagi uning qo'lida bo'ladi. Bu kasbni tanlashdan avval yaxshilab o'ylash kerak edi. Qo'rqitib yubordingiz-ku, aka? Balki, bu rostdan ham qo'rqinchli, lekin harakatingni qil, xo'pmi? Ko'rishamiz. Xo'p, mayli.
O'tirsak bo'lardi. Namuncha shoshilding? Yo'q, boray. Bolalarimni sinimga qoldirib kelganman. Mayli, bolalaringni o'pib qo'y. Xo'p, o'pib qo'yaman. Bardo. Men senga yordamim shu. Bu yoq o'zingga bog'liq. O'shanda sen bilan ketsam bo'lar ekan. O'zim aybdorman. Hali ham kech emas. Harakat qil. Xudo xohlasa bu safar aniq boraman. Sabr akamni ham ko'ndiraman. Sevar, aniq qilgin, xo'p. Bu ishing yaxshi. Juda ham yaxshi o'ylabsan. Endi ikkalangiz bo'lsangiz, pulingiz yana ham yig'iladi. Juda ham yaxshi. Shunaqa bo'larmikan, ha? Bo'ladi. Bo'ladi. Ha, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi-a. Sen siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa. Men aytdi deysan. Xo'p, o'rta, unda men boray. Aytganingizsin. Xo'p, mayli. Gaplashamiz-a hali. Xo'p. Xo'y. Buyurtmalar tayyormi? Ha, mana. Qani ko'raylik-chi, buyurtmalar kimga ekan? Yana Chilonzor. Shuni avvalroq aytsang bo'lmaydimi? Hozir shu yerdan kelyapmiz-ku. Men qayerdan bilaman bir kun oldingi buyurtmani? Oldindan aytib bera olmayman-ku sizlarga. Chilonzorning qayeriga ekan? Qayergaligi bilan nima ishing bor? Tezroq harakatingni qil, kech qolyapmiz. Buncha shoshilasan? Buyurtmalarni ko'ryapsan-ku ko'pligini. Hammasiga bugun ulgurishimiz kerak. Ulgurasan, shoshma. Ketdik bo'la qol. Ketdik. Voy. Qani Dilshod bilan Salim? Buyurtmalar bilan chiqib ketishdi. Yaxshi. Shahnozaxon, siz go'zallik salonida o'tirganingiz yo'q. Muloqotlaringiz iltimos. Ishdan keyin qiling. Ishxona bilan salonning farqini bilish kerak. Kechirasiz. Yana mendan xafa bo'lmang. Buni aytish meni vazifam. Ishxonada tartib-intizom bo'lish kerak. Xo'p bo'ladi. Siz ertangi buyurtmalar bilan shug'ullaning, xo'p? Xo'p. Men o'zim kechki payt qabul qila olaman. Opa, muncha kech qolib ketdingiz. Gapirma. Dugonam bilan gaplashib, vaqt o'tganini ham bilmay qopman. Dugonalar gaplashib qolsa, azginasi 4 soatga cho'zilib ketadi-ya. Gapirma. Qaytgancha, nimaga sen biz bilan birga turmayapsan? Menga qolsa birga turardim. Oyim, akang bilan turgin. Ham o'qishinga ham yaqin deyaptilar. Men nima ham derdim. Ularga nima ma'qul bo'lsa, shuna qilishadi-da. Mana kelib turibman-ku, opa. Opa, men ketishim kerak. Hal darslarimni qilmagandim. Xo'p, bora qol. Kech qolmagin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, asalim. Voy, meni asallarim. Qayerga bordingiz? Qalay, qayerga bordingiz, oyijon? Voy. Shahlo xolini ko'rgani bordim. Men ham boraman, oyijon. Voy, borasiz. Hammamiz boramiz, ha? Ketdik endi. Qani, uyga kiramiz. Ha. Nima ish pishdimi? Ish pishay deb qoldi. Nech kishi bor? Dugonamni ko'ndirsam bo'ldi. Umumiy hammasi 10 kishi bo'ldi. Yaxshi. Kelishganimizdek aldash yo'q, ha? Aldash yo'q. Lavz qilgansan-a? Lavz qilganman. Xo'sh. Men ularni olib boraman. Pulni oldindan 50%ini olaman. Bu yog'i san ishing. Yana mana sotib qo'ymalaring. Ehtiyot bo'llaring. Bo'pti. Ma bo'pti shunga. Nima bo'pti emish? 2 yilda hamma narsaga erishibdi. Uy, mashina, uy jihozlari. Ayol kishi uchun nima kerak bo'lsa, hamma narsaga erishibdi. Kiyimlarni gapirmasa ham bo'ladi. Oyoq kiyimini bitta puliga siz 3 oy ishlaysiz. Shunaqa-da? Kafaga beradigan puliga siz 1 oy ishlaysiz, dadasi. Dugonang bilan suhbat rosa qizibdi-a? Shunaqa. Necha yildan beri ustimda bir xil kiyim. Ko'chaga ham shu, uyga ham shu, mehmonga ham shu.
Bunca nolisan baraka topkur. Siz fakat amr-ı marifni bilasiz. Ah, yana qancha kutish kerak? Yana qancha sabr qilish kerak? Ayting. Quruq nasihat bilan ro'zg'or tebratib bo'ladimi? Tavba de. Telba teskari gaplarni gapiravermagan. Nima deyotganingni o'zing ham tushunmayapsan. Shu narsani bilasanmi, ha? E, gapirmang. Kirchirni qo'lda yuvsam, hatto kir yuvadigan mashinamiz ham yo'q. Oddigina chang yutkich ham yo'q uyda. Uyni supurgida tozalasam. Qolganini gapirmasam ham bo'ladi. Uydagi qarzimiz-chi, dadasi? Qarzimiz-chi? Axir bu qachon erishamiz, ha? Qachongacha? Erishasan, xotin. Erishasan. Sabr qilgin. Voy, qachon? Qachon? 10 yildami? 20 yildami? 30 yildami ayting? Maqsading nima? Nima demoqchisan? Nima demoqchisan, ha? Nima demoqchisan? Tushuntirib gapir. Shimni qila olmayapman. Boyadan beri quloqim tagida shang'illagan, shang'illagan. Nima demoqchisan? Ishlagani boraman. Nima? Ishlagani boraman. Voy, senga kim ruxsat beradi ishga borishga? Siz, dadasi, siz ruxsat berasiz. Nima, tanish bilish, qarindosh urug'ga xotinim ishlagani ketdi, dugonasi bilan pul topib bizga yuboryapti. Biz shu bilan oila tebratyapmiz deymanmi? A, shunaqa deymanmi? Dadasi, ular menga bir burda non beryaptimi, ayting? Ro'zg'orimni tebratyaptimi shu qarindosh urug'laringiz? Keyin men o'zim emas, siz bilan boraman, siz bilan. Nima? Men bilan deysanmi? Ha, siz bilan ketaman. Nima bo'pti? Ikkalamiz ishlab kelamiz. Men qara, sen vasvos bo'lib qolmadingmi, mabodo? Ha, siz toppa sog'siz. Men u yoqqa boraman deb ko'zim uchib turgani yo'q, xotin. Shuncha yildan beri qilayotgan mana bu ishim bor. Ya. Dadasi, bu ilmiy loyihalaringizdan bizga nom bormi, ayting? Ahvolingizga qarang, ahvolingizga. Ahvolimga nima qildi? Bir ahvoldasiz. Soqollaringiz o'zib yotibdi, faqat mana shu ish, ish, ish. Mana shu ishingiz bizga nom beradimi, ah, ayting? Senga bermasa, xalqqa beradi. Bu qanaqa loyiha ekanligini sen tushunmaysan-ku axir. Xalqqa bir foydasi tegsin deyapman-da, xotin. Xalq, xalq deguncha oilani ham o'ylang, oilani o'ylang. Bolalarni o'ylasangiz-chi? O'sha xalq orasida sen ham borsang-ku axir. Bolam bor, qizlarim bor, o'g'lim bor. Qarindosh urug'lar shu xalqning ichida. Tushunasanmi shuni, xotin? Bo'ldi. Men bilmayman hech narsani. Ishlagani boramiz. Siz ham ketasiz, men ham. Gap tamom. Ko'p gapirma. Ketamiz. Bekorlarning beshtasini aytibsan. Ishlagani borarmish. Oy, hozir tashvishsiz odam bor ekanmi, opa? Bolalarimni kimga tashlashni o'ylayapman? Voy, oyingiz borlar, qaynonangiz borlar, singillaringiz bor. Shu paytda yordam berishmasa qachon yordam berishadi? Qizlarga qarashga oyiga 1 milliondan qo'shnima gaplashgandim. Unda nima muammo? Sobir akam qo'ymayaptilar. Qarindosh urug' turganda, bolalarni beganiga qoldirasanmi, deb jahli chiqyapti. To'g'ri aytibdilar. U kes turganda qo'shniga nima bor, opa? Ammana menga tashab keting, men o'zim qarayman. Shu paytda nafim tegmasa qachon tegadi, qarindoshmiz-ku. Oy, rosa yaxshi bo'lardi. Voy, qaytaga o'sha jo'natayotgan pulimni sizga jo'natardim. Yeb ichiga alohida to'layman. Yo'q, men sizdan pul so'ramadim, opa. Voy, qo'ying, unaqa demang. Baribir o'sha pulni beganiga berib yuboraman-ku. To'g'ri aytasiz. Ha? Shunda oyiga 1 milliondan jo'nataman deyapsizmi? Ha, 1 million kammi? Yo'q, shu faqat ukiz bilmay qo'ya qolsinlar. Ukam, shu erkak kishi aralashmagani ma'qul. Bilasiz-ku, har xil gap-so'z ko'payadi.
doğru aydasız. Bilmeganim ma'qul. Shunda qachon ketaman deyapsiz? Voy, keyingi haftalarga ketib qolishimiz mumkin. Yaxshi ekan. Yaxshi. Voy, yaxshi bo'ldi. Jon do'stim, nega tushunmaysan? Ishxonasida ham yo'q, uyda ham yo'q. Telefoni o'chiq. Xo'p, qayerga ketadi? Shuni aytaman-da, qayerga ketadi? Qayerga ketishi mumkin, topolmayapman o'zim ham. Hey, senga ishonish qiyin. Ma, ishonmasang o'zing qo'ng'iroq qil. Telefon raqamini beraman. Muhlat o'tib ketyapti. Sen esa boshqa narsa va'da berganding. To'g'ri, va'da qilganman. Men va'damda turaman. Boshqalarga o'xshab aldab ketmayman. Faqat sen ozgina kutib turgin. Ha, bilaman. Yana qancha kutish kerak? Har kuni sen bilan bo'lsam, ishingni qilmasdan bir joyga qochib ketayotganim yo'q-ku, do'stim. Undan ko'ra sen men aytgan yangi taklifni o'ylab ko'r. Sen oldin avvalgilarni hal qil. Biznes degani shunaqa bo'ladi. Qayerdan pul chiqsa, odam o'zini o'sha yerga qurish kerak. Orada eski ishlar ham ketaveradi. Ha, keyin hammasi chilparchin bo'lish kerak-a? Unday emas, do'stim. Nega tushunmaysan, ha? Sen oldin men topgan yerni ko'rgin? Mayli. Yur ko'raylikchi. U yerga katta avto servis qursa bo'ladi. Qani kelchi. Xo'sh. Men buni oldim. Sen katta mashinani ol. Mashinangiz olib turing. Xo'p. Endi sizga qancha berish kerak, usta? 2000. 2000 mi? Qimmat-ku bu. Bo'pti, mayli. Voy, mening mashinam ag'darilib ketdi. Mana, mana polis. Oling, yaxshi. Mana bunga nima olasiz endi? Mashina. Dildora, bo'la qolinglar, maktabga kech qolasizlar. Qizlarim. Qani, qani tushib ketdimi? Hozir, hozir yordamlashamiz. Qani, qani tortdik, tortdik. Bo'ldi. Gulnora, Dildora, bo'la qolinglar, qizlarim. Ha, deb tushuvar ekan-da bu mashina. Qani, yana bir marta tortamiz. Qani. Ana, olib chiqdik. Ana. Bugun men senga yangi mashina olib kelaman. Xo'p, kelishdik. Tushundingmi? Qani, bu yoqqa o't. Kelinglar, qizlarim. Ona qizlarim, mana. Qani, pul berish kerak-a? Hozir, mana, mana, mana. Hozir, xo'sh, mana bu senga. Rahmat. Mana bu senga. Xo'sh. Dada, ertaga parkka bormoqchi edik. Yana parkkami? Bo'pti, bo'pti. Mana parkka sizga. Mana senga. Rahmat. O'zi bitta qopdi, bu senga. Qani ketdikmi? Qani yuringlar qizlarim, bo'la qolinglar. O'g'lim yaxshi o'tirgan. Xo'p. Sho'xlik qilmagan. Tushundingmi? Qani yuringlar qizlarim. Qani, yura qolinglar. Sekin. Sekin chamas. Zuhra, bugun o'zing ketarsan. Xayr qilamizmi? Meni yo'lim boshqa tomondaydi. Aka, bugun mashg'ulotim yo'q. Men bugun uyda shug'ullanmoqchi edim. Aytgancha, aka. Ha, qizlarim. Dadajon. Nima demoqchi eding? Kutubxonaga borishim kerak edi. Kecha kitob masalasi bo'yicha. Ha. Yaxshi. Agar yo'lim tushsa, olib kelib beraman, xo'p? Xo'p. Mayli, sizlar yaxshi o'tiringlar. Men ketdim. Xayr qilinglar, qani. Xayr, dadajon. Asal qizlarim meni. Xayr, qani qizim? Men ketdim, xayr. Yaxshi borib keling. Dadajon, xayr. Xo'sh. Ertaga yo'l chiptalarini olishimiz kerak. Sen nima qiladigan bo'lding? Hal bo'lay deb qoldi. Hal bo'lib qoldimish. Ering oz bo'ldimi o'zi? Ha.
Rozi bo'lmay qayerga ham borardi? Rozi bo'ladi. Nima bo'lsa ham ko'ndiraman. Ketamiz baribir. Aniqmi? Voy, ha, aniq dugonajon, aniq. Juda yaxshi. Ish qilib mayli yo dugonajon. Aytganingdek bo'lsin-da. Mana ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen xavotirama. Rostdan ham chin dugonam ekansan. Rahmat senga, o'rtoqjon. Ertaga uyinga kirib o'taman. Ungacha sen hammasini hal qilib qo'ygin. Ering bilan gaplash. Tushundingmi? Xo'p, xo'p, gaplashaman. Ko'ndiraman. Xavotirama, xo'p. Sen o'sha aytgan ishlarimni hammasini bajarsang bo'ldi. Mayli. Yo'q desang, o'rningga boshqa odam olaman. Yo'. Voy, ko'ndiraman dedim-ku. Bo'pti. Dugonajon, menga qara. Ha. Nima deysan? Oyim bilan dadam chet elga ishlagani ketishyaptimi? Kim aytdi senga? Oyim bilan dadamning gaplarini eshitib qoldim. Amira ham olib ketishyaptimi? Bilmadim. Gunora, biz qayerda qolamiz? Aytaman, sen ham aytasan. Dildora ham aytadi. Bizni eshitsa, balki borishmas. Oyjonim negadir o'zgarib qoldilar. Borishlari aniqqa o'xshaydi. Men dadamga aytaman. Aytganimni qiladilar. Bu gapni dadamning o'zlariga aytish kerak. Shunaqa qilamiz. Oyi. Ho. Nima deysan? Qachon boramiz kinoga? Kinoga? Yosh bolaga kim qo'yibdi kinoga tushishi? Bolalar kinosiga. Bola to'g'risida ekanmi? Nomi nima ekan? Esimda yo'q. Dadam biladilar. Dadam biladilar? Unda dadilarga borib aytinglar. Unda dadilarga aytinglar. Ada, oyimizani kino ko'rishdan boshqa qiladigan ishlari yo'qmi? Deylar, xo'pmi? Xo'p. Ha. Kelishdikmi? Ana. Qani bungacha ana. Mazami? Hozir. Voy, dugonajon. Voy, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Kir uyga. Ering nima deyapti? Necha kundan beri shuni janjali. Har kun aytyapman. Erimni qaysarligini bilasan-ku, dugonajon. Ey, menga qara. Senga jonim achigandan gapiryapman. Bilaman. Bilaman, dugonajon. Nima qilay axir? Yo'l xarajatlari bor axir. Uni qayerdan olamiz? Anvar akamdan so'rasam nima derkan, ha? O'zing so'rama. Ering so'rasin. Uyalganidan ham pochasiga beradi. Ey, qo'y. Oy. Noqulay bo'ladi-da. Erimni bilasan-ku, o'lib qolsa ham ukamdan pul so'ramaydi. Unda shu ahvolda o'tiraver. Qo'y, unaqa dema, o'rtoq. 2 kun muhlat bergan menga, ko'ndiraman erimni. Necha kundan beri sudralasan? Allaqachon yetib borishimiz kerak edi manzilga. Dugonajon. Unaqa dema. Ko'ndiraman, shu bugun ko'ndiraman. Hal qilsang hal qilding. Xo'p. Bo'lmasa o'zim ketaman. Yo aytganimdek boshqa odam. Yo, o'rtoq, unaqa demagan. Dugonajon. Xo'p, ko'ndiraman deyapman-ku. Ko'ndiraman. Tezlashtir. Xo'p. Oxirgi marta ishondim-a? Xo'p. Kir uyga. Yo'q, rahmat. Bunaqa gaplar, pochcha. Nimalarni boshlab yurasan-a, Ravshan?
Ondan ko'ra men aytgan ishlarni qilsang bo'lmasmidi? Uni ham qilamiz, pochcha. Sen jo oxirga tushuntirib aytgin. Hozir menda pul yo'q. Sizlar kelishuvni buzyapsizlar. Pochcha, tushunmayapti-da. Nima qilishim kerak? Bo'lmasa bunday qil. Sen uni o'zing olib kel. Shu yerda o'tirib gaplashaylik. Xo'p bo'ladi, aytaman. Hozir. Alo? Alo. Opa, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Sen bor, o'rga gaplashamiz. Xo'p, kelgin o'zini, xo'pmi? Ofisdamisan? Alo. Ha, opa, tinchlikmi-da ofisdaman? Senda ishim bor edi, akajon. Xo'p. Ofisinga borursam bo'ladimi, aka? Mayli, mayli, kelavering. Tezroq keling, faqat shu yerda bo'lib turaman. Xo'p, hozir boraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana qizlarim yaxshimisizlar? Ha, yaxshi. Tinchlikmi? Nega xafasizlar? Dadajon, bizni sizda gapimiz bor edi. O, voy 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 voy. Nima gapinglar bor edi, ha? Eshitdinglikchi? Sizlar bizlarni tashlab ketyapsizlarmi? Kim aytdi sizlarga? Hamma gapdan xabarimiz bor. Yo, unday emas qizlarim. Aldamayapsiz, ha? Men hali rozi bo'lganim yo'q. Rozi bo'lmaysiz, ha? Yo'q, sizlarni tashlab ketib bo'ladimi ona qizlarim, ha? Qani ishinglarni qilinglar, bo'linglar. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, yaxshimisiz? Barnoxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Uydagilar yaxshi yuribdimi? Rahmat. Qizlaringiz yaxshimi? O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Xudoga shukr, rahmat. Salomatmisiz? Rahmat, yaxshiman. Barnoxon, ishlashga ketaman deyotgandingiz. Ketadigan bo'ldinglarmi? Ha, ketadigan bo'ldik. Ha, yaxshi. Uni yaxshi taniysizmi? Ha, yaxshi taniyman. O'zimni dugonam bo'ladi. Men nima ham derdim. Erim qo'ymayapti, ketamiz, ketamiz deb. Bollarni kimga tashlab ketadigan bo'ldingiz? Agar hech kim topilmagan bo'lsa, o'shanda aytgan gapim Barnoxon. Hozir ham aytaman. Menga bemalol tashlab keturing bollarni. Rahmat opa, ajoyib ayolsiz-da. Katta rahmat. Qo'shni shunaqa bo'ladi-da. Rahmat. Ukamnikida qoldiray deyotgandim. Voy, yaxshi bo'pti-ku. Menga ham ma'qul. Dilnoza ham o'sha yerda qo'shni bo'lib yashaydi. Xabar olib turadi bolladan. Dilnoza o'sha yerda qo'shni ekanligi umuman esimda yo'q ekan. Dilnoza qizlaringiz ham o'g'lingiz ham juda ham yaxshi ko'radi. Ko'nglim ancha xotirjam bo'ldi. Qolaversa, bu yoqqa kelsa so'rab ham xabar olib turaman bolalaringizdan. Rahmat, qo'shnijon. Endi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Bojon, uyni kaltini sizga tashlab ketsam, svet, gazlardan xabar olib tursangiz. Voy, hijolat qilmang. Hijolat qilmasdan tashlab ketavering, xabar olib turaman. Uydaman, opa. Rahmat sizga. Xo'p, opa, bo'pti, sog' bo'ling. Xo'p, xabarlashamiz. Rahmat, opa. Yaxshi boring. Voy. Ish qilib, men aytgan shaxlo bo'lmasimda. Hamma qarindoshlarini chuv tushirgan deya ish qilib adashayotgan bo'laydi. Voy. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Anvar bormi? Nima masala bo'yicha? Shaxsiy masala bo'yicha. Kim bo'lasiz? Opasiman. Aha, hozir. Axata ke sizga kelishibdi. Yaxshimisiz, Anvar? Assalomu alaykum. Anvar, yaxshimisan, o'kajon? Yaxshimisiz, opa. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Jiyalarim, pochchamlar yaxshimi? Yaxshi yurishibdi. Rahmat, xudoga shukr. Yuring, o'tirib gaplashamiz. Anvarjon uka, seni ham ko'p bezovta qildim. Vaqtingni ko'p olmayman. Bemalol gapiravering, opa. Sizga vaqt ajratmasam kimga ajrataman? Men Sobir akam bilan gaplashdim. Men boshqa masalada kelgandim. Eshitaman, opa, gapiravering unda. Sobir akam birdaniga Rossiyaga ishlagani ketaman deb qoldilar. Ha, tushunarli. Nima, bir o'zlari bormoqchilarmi? Yo'q. Men ham bormoqchiman. Kutilmaganda qanday bu qarorga keldinglar? Shunaqa bo'lib qoldi, uka. Shunga Anvarjon aka yo'l xarajatlari uchun ozroq pul kerak bo'lib qolgandi.
Agar imkoniyating bo'lsa. Tushunarli. Bo'ldi opa. Men xalqi beraman, xavotir olmang. Xo'p. Faqat bilasanmi aka, sabr ekan bilmasinlar. Bo'ldi opa. Xavotir olmang. Siz hozir ishlaringizni bitirib uyingizga boring. Men kechki payt siz bilan uchrashib ketaman, xo'p? Xo'p. Biz ishga joylashgandan keyin pullaringni darhol jo'natamiz. Bo'ldi opa. O'ylavermang. Muhimi borib yaxshi bir ishga joylashib olsanglar bo'ldi. Xudo xohlasa. U tomondan xavotir olmang. Manda ko'p, ko'p, ko'p. Manda ko'p. Manga. Manga ham ko'p. Nima qilasiz ularning ishiga aralashib? Bu fikr eridan chiqqan. Oila boshlig'i bo'lgandan keyin hal qiladi-da. To'g'ri aytasan. O'zi birovni oilaviy masalalarga aralashtirish nozik masala. Bolalarini kimga qoldirib ketadi? Men shuni o'ylayapman. Nimaga xavotir olasiz? Bir yil o'tadi, ketadi. 5-10 ming dollar orttirib kelsa zarar qilmaydi-yu. Siz ayollar uchun hamma narsa oson. Boshqalar ham borib kelyapti-yu. Bolalarga kelsa ularni men olib qolaman. Qayerdan shuncha mehribonlik? Barnopam qizlarini qo'shnisiga tashlab ketmoqchi bo'lgan ekanlar. Qo'shnisi deysanmi? Qaysi qo'shnisi? Ana to'rlarda turadigan qo'shnilari bor-u? Ana Dilnozani o'ysinmi? O'shani eshitib jahlim chiqib ketdi. Biz turganda qo'shninga nima bor? Buni yaxshi o'ylabsan. Hey, assalom. Sizlarga opa olib kelamiz. Eshityapsizlarmi? Opa olib kelamiz. Birga mazza qilib o'ynaysizlar. Xo'p. Salom, buyurtmani ham bitirdik. Juda og'ir kun bo'ldi. Nimasini aytasan, ayniqsa chiroq o'chib qolganini aytmaysanmi? Chiroq-ku, mayli. Uyning egasini ham fe'li og'irroq ekan. Ha, men ham sezdim uni. Hozir to'xtacha. Anvar aka. Qani ham bitirdik. Yaqin do'stingiznikiga? Bugunmi? Xo'p, xo'p bo'ladi. Yana buyurtmami? Ha, yana buyurtma. Bugun zarur ekanmi shu? Ha, zarur, tezroq borishimiz kerak. Shundan oldin kel, biron bir joyga borib tamanda qilib olamiz. Yaxshi fikr. Ketdik. Yana bir o'ylab ko'rsang bo'lardi. Hech borgim yo'q meni. Siz yana o'ylaguncha Shahlo yana bir marta borib keladi. Yo'q, u yerda pul qolmaydimi? Yo'lga chiptani olgan u. Yo'q desiz, Rossiyaga bormasan qarzga kirib o'tiramiz. Yo'l xarajatlarini hammasini Shahlo ko'tarsa, borgandan keyin unga ishlab beramiz. Sizga yana nima kerak? Axir men bolalarimni kelajakni o'ylayapman. Sizga agar farzandlarimiz kerak bo'lsa borasiz. Bo'ldi. Bo'lmasa qarshiligingizga qaramasdan o'zim ketaman. Men o'g'limni, qizlarimni kelajagini o'ylayapman. Baraka topkur, haligi qayerdagi kaltafahmlarga o'xshamagin. Uylanishingizdan oldin aqlli edim. Ha? Endi kaltafahm bo'lib qoldimmi? Seni tanimayapman. Tanimaganmish. Menga uylanishdan oldin osmon-osmon va'dalarni bergansiz. Yaxshilab qarasangiz taniysiz. Rostan ham endi seni taniyapman. Kimga uylanganligimni endi bilyapman. Va'da berishdan oldin o'ylash kerak edi.
boqolmasiz, nega uylanasiz bo'lmasa? Ha? Bo'ldi. Bo'ldi, boraman. Magadanga bo'lsa Magadanga, Sibirga bo'lsa Sibirga bo'lsa boraman. Ko'ndirding, yutding xotini, yutding. O'sha yerga boramiz. Peshanada nima yozilgan bo'lsa birgalikda ko'ramiz, birga ko'ramiz. Yaxshi. Yaxshi. Opa, hazillashyapsizmi? Rostdan ham ishlagani ketyapsizlarmi? Ha, ishlagani ketyapmiz. Bolalarni senga ishonib topshirib ketyapman. Qizlarni Anvar kinkiga tashlab ketaman. Ularga qarab ko'z quloq bo'lib turgan, tushundingmi? Ishongim kelmayapti, opa. Qiynalib qolasizlar deb o'ylayapman. Boshqa ilojim yo'q, bilasan-ku. Shahloga ishonib ketyapman. Hal ham kechmas, opa. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Bormasanglar yaxshi bo'lardi. Voy, yaxshilab o'ylab shu qarorga keldik. Kelajagimiz uchun borib ishlab kelmasak bo'lmaydi. Singlim, sen bolalarimga ko'z quloq bo'lib tur, xo'p? Sendan iltimosim shu, xo'p? Xo'p, opa. Mana Anvar aka, oradan 3 oy ham o'tdi. Shunaqami, Ravshan? Ha, to'g'ri do'stim, to'g'ri. Dividendga keldik deyinglar. Ha, shunday. Protsentga desa ham bo'ladi, pochcha. Dividend yo'q. Protsent umuman yo'q. Nega yo'q bo'lar ekan? Boshida biz bunaqasiga kelishmaganmiz. Tushunmadim. Ha, hozir, hozir do'stim, pochcham tushuntiradi. Shoshmay tur. Men boshida kelishganimda men sizlarga qilgan foydamdan 20%ni beraman deb kelishganmidim? Shunaqamidir, Ravshan? Shunaqa bo'lsa, shunaqadir-da, pochcha. Men boshida aytganman. Sutxo'rlikka umuman aralashmayman deb. Birinchidan, hali hech qanaqa foyda bo'lgani yo'q. Foyda bo'lgandan keyin men o'zim chaqiraman. Kelasizlar. Bo'lmasa, o'sha boshda kelishganimizdek, o'sha bergan pullaringizni o'zini 3 oydan keyin hammasini qaytarib beraman. Tamom masalan. Agar hozirgi ahvolni hisobga olib gapiradigan bo'lsam, hozirgi sharoitda shartnoma bo'yicha sizlar mendan qarz bo'lib qolasizlar. Chunki shartnomadagi kelishuvda zararga ham 20% sheriksizlar. Ha, unday bo'lsa, o'rtog'imni pulini qaytarib bersangiz-chi, pochcha? Ravshan, boya aytdim. 3 oydan keyin olasizlar. Nimaga 3 oydan keyin? Shartnomada shunga kelishganmiz. Men qaytadan gapirishni xohlamayman. Ravshan qo'l qo'ygan. Ravshan, sen yana kiydirganga o'xshaysan. Uyog'ini o'zingizga kelishib olasiz. Pochcha, uzr sizni bezovta qildim. Men bora qolay. Gaplash yaxshilab. Do'stim, shoshma, shoshma, to'xtagin. Dada. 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 Dadajon. Baribir ham ketar ekansiz. Ko'p kelmas qizim. Amirbekni qanday qilib o'tamiz? 1-2 kun yig'laydi. Keyin o'rganib ketadi. Men har kuni qo'ng'iroq qilib turaman. Menchi,
Seni mi? Ha. Axir u kichkina. Sizlarni sog'insa nima qilamiz? Xavotir olmanglar, yig'lamaydi. U aqlli bola. Men uni yaxshi bilaman. Aqlli bo'lsa nega tashlab ketyapsiz? Sizlarsiz biz nima qilamiz? Kiyimimizni kim yuvadi? Ovqatni kim beradi? Kechqurun bizni kim uxlatadi? Qizlarim, xavotirlanmanglar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men sizlarga va'da beraman. Tez qaytamiz. Opajon bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Pochin kelguncha o'tirsang bo'lardi-da. Yo'q, opa, qiladigan ishlarim bor, bora qolay. Pirog uchun oyimga rahmat aytib qo'ygin. Mazza qilib yedilar degin. Xo'p. Aytganda, opa, ertaga uyga o'tarsiz? Nimaga? Oyimni tug'ilgan kunlari-ku. Yana esingizdan chiqdimi, opajon? Menga qara. Ochini opasi eri bilan chet davlatga ketyapti. Menga bolalarini tashlab ketgan. Hay, xotte hovlida men bolalar bilan o'tirishim kerak, tushundingmi? O'tiraman endi. Qanaqa qilib boraman? Ilojini topib o'tarsiz, opa? Bo'pti, bo'pti. Xo'p, men ketdim, opa. Ehtiyot bo'lib ketgin. Xo'p. O'zingiz ehtiyot qiling. Tez qaydama. Xo'p, xo'p. Yaxshi etib oldingizmi, opa? Ha, rahmat aka, xudoga shukr. Qiynalmayapsizlarmi? Yo'q, yo'q, hozirgi hammasi joyida. Joylashib oldik. Bunaqa uzoq joyga bormagansiz. Gapirma, g'alati bo'lar ekan odam. Sabr aka, nima qilyaptilar? Ha, nimadir dedilar, ko'nikib qoladilar-da. Bolalar yaxshimi? Xavotir olmang, opa. Bolalar ancha o'rganib qolishdi. Xudoga shukr. Guloyim o'zini bolasidek qarayapti bolalarizga. Baraka topsin. Yaxshiliklarda qaytarib iloyim uka. Opa, shu raqam o'zingiznikimi? Yo'q, bu hozircha o'zimizniki emas. Hali yangi raqam olganimizcha yo'q. Yaxshi. Olishimizdan xabar beramiz aka, xo'p? Mayli, opajon. Pochamga salom ayting. Qo'ng'iroq qilib turing. Xo'p aka. Vaqtim bo'lganda o'zim ham qilib turaman. Xo'p, joylaringni yo'q. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Rahmat. Xo'p, opa, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling aka. Opa, ani men hali ham yubormadingiz? Oradan ancha vaqt o'tib ketdi-yu. Bilaman. Hali ishga joylashganimiz yo'q. Voy. Hammasi gaplashilgan degandingiz-u? Ha, gaplashilgandi, lekin u telefon ham o'zimniki emas. Birovnikidan olib qo'ng'iroq qilyapman. Shahlo dugoningiz nima deyapti? Dugonam bor degandingiz-u? Shahlo bizlarni sotib ketdi. Menga qarang, iltimos, siz bolalarga yaxshilab qarab turing. Tez orada hamma pulni jo'nataman. Shart emas pulingiz, xo'pmi? Jo'natarmish. Nima? Sani bolalaringga qarab o'tiradigan cho'ri bormi? Aytgancha, Guloy, qizlarga yaxshilab qarab tur. Ularni ko'chaga chiqarmagin. Hoy, shuni aytishingiz shartmidi? O'zim yaxshi bilaman, xuddi men qizlarga qaramaydigandek gapirasiz, tovba. Shunaqa bo'lsa ham aytib qo'yay dedim-da. Xavotir olmang, ishingizga borib kelaman. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Ketayotganda bir vagon va'da qildi. Hali puldan darak yo'q. Yo'q, qo'lingdan kelmasa ekan, nima qilasan, ko'pirtirib gapirib, to'g'rimi? U yerga borgandan keyin hujjatlarni to'g'rilash kerak. Axir chet davlat bo'lsa, hujjatlarsiz yurib bo'lmaydi, opa. Xarajatlar ko'p. Qayerdan pul jo'natadi sizga? Voy, mening nima ishim bor? Va'da qildimmi? Jo'natish kerak. Er-xotin ikkalovi pismayib yig'ib yotgan bo'lsa kerak, pul shirinda. Jo'natgisi kelmaydi. Shirligini qara. Hatto menga telefon raqamini ham berishmagan, ha? Men sizga ularni olib qolmang degandim. O'zingizga bosh og'riq qilib nima qilardingiz?
Eman qattan bilaman buna qilishini. Pol bo'lmaymi senga? Barki yuborar. Ozroq kuting. Bu yerdan borganlarga u yerda qoplab pul to'lashmaydi-yu. Menga qara. Nam uchun ularning tarafini olding? A? Sen meni ukammisan? Yo ularnimi? Opa, balki makr ishlatayotgandir, ha? Makr ishlatayotgan bo'lsa, o'zidan ko'rsin. Opa, uyga ketdimmi? Gaplashishga odam ham qolmadi. Nam uchun shoshilasan, qizim? Axir o'zingni tug'ilib o'sgan uying bo'lsa, dadilarni ham kutmasdan ketasan-a, qizim? Voy, oyjon, men kecha kechqurun dadamlar bilan qo'ng'iroqlashganman. Ha, mayli, o'zing bilasan. Tinch bo'lsang bo'ldi, bolam. Xavotirmang, oyjon, hammasi yaxshi. Ha, yaxshi. Menga qara. Barnopining qizlarini ko'rib turibsanmi? Ha, har kuni ko'raman. Chopqinlab yurishibdi. Faqat shu kichkinasi sal ichkib qolganmi deyman-da. Kayfiyati yo'q. Yig'laganini ko'rsam darrov borib ovutaman. Yaxshi. Ammo Anvar akaning ayolini makri 40 ta tuyaga yuk bo'ladi. Anvar aka hech narsani bilmaydilar. Uni oldida tulki ip yecha olmaydi. Mayli. Sen birovning hayotiga aralashmagin, xo'pmi? Uni bolalarga qilayotgan muomlasini ko'rib chidolmayapman-da, oyi. Ayol kishi ham shunaqa bo'ladimi? Voy, menga qara. Bunaqa gaplarni gapirib, bir balolaga yo'liqib yurmagin, bo'ptimi? Xo'p. Men ham uni juda ham yaxshi bilaman. Menga qara, sen uyinga yaxshi yetib olgin. Men nomimdan hammaga salom aytib qo'ygin. Mayli, qizim, yaxshi borgin. Bemalol kelgin, xo'p, ona qizim. Shoshib yurmagin yana. Mayli, yaxshi bor. Xo'p, oyijon. Xayr. Yaxshi o'tiring. Opa, charchab ketdim. Oyim uyda unaqa ishlar qilmasdi. Sabr qil. Jonli, jonli yugin. 8 soatdan beri bitta kirni yuvolmayapsanlar. Ikkala o'ynam. Man bilan nima? Men yuvamanmi bularni, a? Senlarning sixirtlaringni men yuvishim qoluvdi endi. Yuvmamini? Yu. Boshliq o'zlardami? Yo'q. Namcha qo'polsiz? Qiz bola degan ham shunaqa bo'ladimi? Buni taniyapsizmi? Nega endi tanishim kerak? Mashhur aktyormi bular tanisam? Bu mashhur investor. Xohlasa, mana shu ishxonadagilarni ishchilari bilan sotib oladi. Qayerdan paydo bo'ldilaring? Agar sirk qidirayotgan bo'lsalaring, bu yer ishxona ofisi. Manzilda adashibsizlar. Bo'ldi, e'tibor berma. Agar investor yoqmayotgan bo'lsa, o'zingiz bilasiz. Buni ketidan yurgan qizlarni son sanog'i yo'q. Siz bo'lmasangiz, boshqasi. Hozir mana bu kalkulyator bilan ikkalangni ham boshingga uraman. Jahlim chiqarmasdan bu yerdan ketlaring. Ana eshik. Jahlis chiqsa, chiroyli bo'lib ketarkansiz. Ja, oshirib yubording-da, do'stim. Bunga e'tibor bermang, xo'p? Birinchidan, sizga ham, ularga ham e'tibor berayotganim yo'q. Eshik ana u yerda. Bugun boshliq kelmaydi. Xo'p, xo'p, tushundik. Zahar. Yaxshilab bir, jonli jonli.
nefeslerini hem artkin, oturup. Assalamu alaikum, yaxşı mısınız? Aleyküm assalam, assalamu alaikum. Gelin. Yaş gelipsiz mi? Kelin ayı. Bolların üstü yupka bosa. Kıldır yetken işler izi karin, şu soğukta. Oy, assalam. Siz yakındakine kelin bop çıkken bosayız. Kaynana, kaynatayız. İrizi hizmetini kılayım. Bura olan hayat yaralaşmasın. Hop mu? Endi bularam birovni farzandi. Siz ham onasiz-ku. Sizga zo'r maslahat beraymi? Bundan keyin o'zingizni hayotingizni o'ylang. Birovlarniki nimas? Yaxshi ish qilmayapsiz, kelinoyi. O'zingiz ketasizmi yo? Faqat sen yetishmay turding menga. Pasını art dedim. Oturup pasını art. İgilip süpür, yakşılıp. Kotup koyan mısın? Ur gildim. Hey. Miye kara? Şahlo'da haliyem darak yok mu? Yok. Şu ketkeni bu işe hali kemadı. Telefonu yam uçuk. Senge hamme joyda taş taraz var dedim ha? Ana indi ahvalimiz ye kara. Bir yer yeni mi böyle deyende? Şahlo'ya pasport nima ye verdin oza? Ha, işke ruhsatnama oluş için gerek deyip gitti de. Bana Petro degen prarab başka gap gapır yaptı. İki aydan beri işle yapmaz. Hali puldan darak yok. Uyga hem qo'ng'iroq qila olmayapmiz, ko'rib turibsan. Pulimizni so'rasak, Pedro aytayaptiki, anaqa haliga Shahlo oldindan sizlarni pulinglarni olib ketgan deyapti. Voy. Seni jonajon dugonang bizga o'xshaganlarni 20 tasini olib kelib sotganga o'xshaydi. Yo'q. Hozircha yeb ichishga berarkan, undan ortiqchasini bermasgan. O zaman korkup gidiyorum dedesi. Nerede ki kuruluşta işleydiğenlerden iş soradım. İş barıyken mi? İş barıyken. O şeyler bile keşkırın işle... ...hiç bulması pul toparman, telefon gel. Şimdi bir yakı pijanadan. Bana senge ağlam ağlam pul, etekine sıkkalınca ağl. Aytsam işanmadın hatun. İşanmadın. Menga shu yetmay turdi o'zi. Ha. Hozir boraman. Hozir bo'pti. Hozir. Oy, qayerga ketyapsizlar? Assalomu alaykum. Oxirgi o'qinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshi. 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 Nega buni og'ir narsalar ko'tarib yuribsizlar? Sizlardan boshqa odam yo'qmi buni ko'tarishga? Yo'q. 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 To'yib-to'yib yaxshi ovqatlanyapsizlarmi? Ha, yapız. Ko'p ish qilib, uyda qiynalmayapsizlarmi? Hammayli, bora qolinglar. Men sizlarni ko'rganda yana chiqaman. Xo'p. Shirin to'yim o'zimi. Yuringlar. Ammo mosh kishirini boblasharkanda dostum. Yoqdimi? Rahmat. Mana buni mosh kishiri desa bo'ladi. Ha. Qorin nima qilsang, miya tinchlanadi deganlar rost ekan. Endi ish to'g'risida gaplashsa ham bo'ladi, dostum. Roshan. Ha, dostum. Men seni oldinga ish qilamiz deb kelmagandim. Sen nimalar qilyapsan o'zi? Bilasan, gapga yo'qroqman.
Hop. Oyim seni menga uylanishimga qiz topsin deb qo'shgan edi. Aha. Qaya do'stim, to'yingizdan chiqib qopti-ku. Shoshma, topiladi. Kim? Ana Shahnoza bor-ku? Qaysi? Ha, pochcham ishxonasida ishlaydigan kotiba qiz. Sen meni ilonga chaqtirib o'ldirmoqchimisan? Nega do'stim? Uning naqd ilonda o'zi-ku. Tilini topsang, ilonni ham qo'lga o'rgatsang bo'ladi, do'stim. Qo'rqma, yeb qo'ymaydi-ya. Ishxonaga borgandan keyin yana bir nazar tashab ko'r. Xo'p. Zuhra. Ha. Tayyormisan? Ha. Keting bo'lmasa. Mashinada o'tirib tur, hozir chiqaman. Gulnora, Gildora. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshi. O'qishlar yaxshimi? Ha, yaxshi. Qiynalmayapsizlarmi? Yo'q. Tog'ajon, ertaga muzeyga bormoqchi edik. O'qituvchimiz bilan. Zo'r-ku, sen ham borasanmi? Ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Bo'lmasa, ehtiyot bo'lib, ustozlaringiz bilan. Xo'p. Kechga qolmasdan kelinglar, xo'pmi? Bu senga. Xo'p. Mana bu senga. Rahmat. Gap yo'q sizlarga. Bo'lmasa, oys men ketdim. Yaxshi o'qinglar, xo'pmi? Xo'p, asal qizlarday bular. Ehtiyot bo'lib borib keling. Ha? Tirjayapsan. Ol bu yoqqa pulni. Qani? Nimaga qaltirab beryapsan, ha? Men bu pulni o'zimga ishlatmayman. Non olaman, ovqatga masalliq olaman. Senlarga ovqat kerakmi yo muzey kerakmi, a? Borlaring maktabingga. O'rgildim muzeyingdan. Bolalar, bugun hamma muzeyga boradimi? Senchi Gulnora? Yo, men bormayman. Borgim kelmayapti-da. Dildora, sen ham borasanmi muzeyga? Yo'q, men ham borgim kelmayapti. Ularning puli yo'q-ku, qayerdan muzeyga boradi? Pulimiz bor. Shunchaki borgimiz kelmayapti. Ota-onalar ishlagani ketgan-ku, pulni qayerdan olasizlar? To'g'an beradilar. Seni dadangdan ham ko'proq beradilar. Mayli, borgisi kelmasa o'zimiz boraveramiz. Labi. Allo.
Eshitaman. Men Ergashman. Qaysi Ergash? Menga Sobir aka kerak edi. Tanimadim. Uning ishxonasidanman. Ha, esladim. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Menga darhol uning nomeri kerak. Sobir akam Rossiyaga ketgandi. Men qaynisiman. Menga hech bo'lmasa Rossiyadagi nomerini top bering. Endi qo'ng'iroq qilsa-chi? Men sizga Sobir akam nomerini topib yetkazaman. Ha, shunaqa qiling, yaxshi bo'ladi. Xo'p aka. Mayli, sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Alo. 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 Ha, deyapman senga. Karmisan, soqovmisan, ha? Muncha baqirmasang. Adashib tushibdimi? Anvar aka 3 kundan beri tinmay qo'ng'iroq qiladi. Olsam javob bermaydi. Nima, bir marta ham javob bermadimi? Yo'q. Tomo ketganga o'xshab tez yordam kerak deyuradi. Shahnoza, bu yer ishxona. Ish paytida o'zingizdan o'zingiz baqiravermang. Mayda-chuyda narsalarga e'tibor bermang. Ishingizni qiling, xo'pmi? Men shu yerdaman. Ha, kutib qolmadingmi? Namcha qolib ketding? Ye, burningga nima qildi? Kecha ishkalda qolib ketdim. Menga qarachi? Men senga aytgandim, har narsaga aralashma deb. Yomon uribdi-ya. Ha, qarz olganlarim urishdi. Kechaga bergan pulimiz bor-ku, o'shandan foyda chiqmaydi. Nega? Qo'y, shu ishimizni qo'yaylik, bo'lmaydi. O'zim pulimni qaytarib ber, foydasi mayli senga. Rostdanmi? Ha. Behazir. Erkakcha gapmi do'stim? Erkakcha gap. Sen haqiqiy do'stsan-da do'stim. Senga haykal qo'yish kerak. Yo'q. Sen haqiqiy jo'rasan. Yo'q. Haqiqiy og'ayni. Yo'q, senga hozir eng qimmatli do'stsan, bilasanmi? Xo'p, sen-chi? Men ham do'stim. Paxta qo'yishni ham joyga qo'yasan-da. Senga shu arziydi, do'stim. Paxta qo'yishganmi? Yo'q-e. Lekin baribir shu ishimiz sutqurlikka kirib qolyapti-da. Buni pul topish deydi. Qanaqa sutxo'rlik? Qayerdagi irim-sirimlarga ishonib, qariyalarning gapiga ishonib yuribsanmi yana? Sen ham foydalanyapsan, u ham foydalanyapti. Bunda ortiq nima kerak yana senga? Sen nimaga xafa bo'lyapsan? Endi mehnatga yarashada, do'stim. Pul topish ham oson emas-da senga. Albatta, senga oson emas. Bu gaplarni qo'ysang-chi, aytganday, Shahnozaga qo'ng'iroq qildingmi? 100 marta qildim. O, zo'ru. Keyinchi. Hech narsa, tilim aylanmadi, gapira olmadim. U nima dedi unda? Bu tomi ketgan ahmoqmi dedi. Ha, yaxshi, buni yuvish kerak unda. Yana qayerga? Yangi Aql Mirza degan choyxona ochilibdi. O'sha yoqqa boramiz, bir piyola choy ustida gaplashamiz, yur. Yana choyxonami? Hech to'ymading-da, do'stim. Endi qorinni to'qlash kerak-da, do'stim. Ketdingmi? Yo'l boshla. Ketdik. Gulnora, Dildora, Jamila, Diyora, Amirbek. Assalomu alaykum. Qani. Vo, meni qizim, meni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bilagim, bilagim. Rahmat. Mana bunisi senga. Mana bunisi Amirbekka. Rahmat. Bunisi esa senga. Qalaysiz? Yaxshi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelinglar. Sizlar muzeyga bordinglarmi bugun? Borishdi. Qalay aka, maza qildinglarmi? Ha. Yaxshi, gap yo'q. Ketdik tepada o'ynaymiz. Bora. Ketdik. Voy, shartmidi shu? Yaqindagina hammasiga olib keluvdingiz-ku? Yana ko'tarib kelibsiz. Ha, nima bo'pti? Bolalar xursand bo'lsin deyman-da. Ota-onasi uzoqda, ko'ngli o'ksimasin deyapman. Ularni siz yubordingizmi? Yo, siz uchun ishlashyaptimi? Ketgan bo'lsa o'zi uchun ketgan. Yo, sizga ishlagan pulidan sarfchaqa yuboryaptimi?
Bu nima degani g'iloyim? Har doim bularga sovg'a salom tashiyursangiz, ro'zg'orimiz nima bo'ladi? Qizlar tez katta bo'ladi, o'zimizni qizlarni o'ylamaysizmi? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Voy. Hozirdan ular uchun biror narsa yig'ib qo'ymasak bo'lmaydi. Siz kuniga jiyanlaringiz uchun tashib yotibsiz. Butun dunyoni tashvishi bo'yningda ekan, bexabar qopman. Qatta nima olib qoldim o'zi shularni. Shular keldi, tinchimiz buzildi. Ey, bo'ldi qilgin. Shu yetmay turdi o'zi. Janjal qilurmagin hadib. Undan ko'ra choy poy bergin, charchab keldim ishdan. Xo'p. Bas qilgin endi janjalni. Keyin gaplashamiz. Bo'pti. O'qishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Jiyanlaringiz yaxshimi? Ha. Ularga o'zingiz yaxshi qarang. Baribir siz kelinoyingizdan yaqinroqsiz. Xo'p. O'z opalaringiz qo'ng'iroq qilib turishibdimi? Ha, qo'ng'iroq qilib turishibdi. Ular yo'qligida bolalarga yaxshi qarang, xo'pmi? Xo'p. Har holda ular hali yosh bo'lsa, ota-onasini sog'inishadi. Ha, aytgancha, qachon kelishar ekan? Zuhraxon, yaxshi kelyapsizmi? Mayli, chiqinglar biznikiga. Xo'p. To'xting. Dilnoza bilan qayerdan kelyapsizlar? Bekatda ko'rishib qoldik, shu yerdan birga kelyapmiz. Ha. Qattanam shular qo'shni bo'ldi, joy qurib qolgandek, mashga ko'chib keldi. Nega unaqa deyapsiz, keneyi? Siz unga har xil narsani gapirib yurmang. Bu nima deganingiz? Voy. Siz uni bilmaysiz. Buni unga, uni bunga gapini yetkizib, yomonlab yuradi. G'irt-g'iybatchi-ku. Tushunmadim, keneyi. Voy, siz uni bilmaysiz-de. Qanaqaligini mana mendan so'ring. Uzoqroq yuring undan. Xo'p, kiring, Zuhra. Voy, maktab ham maktab bo'lib ketsin-a. Uf. Gulnora, sizlar hech narsa yemaysizlarmi? Yo'q, bizning qornimiz to'q. Xohlasanglar, men sizlarga bulochkamni beraman. Yo'q, kerak emas. Biz yaqinda yedik. Pul berib turingmi? Yo'q, kerak emas. Hozir ovqat yedik. Xola, nima bu? Bu soch quritadigan vosita. Biz ham ishlatsak bo'ladimi? Yo'q, buzib qo'yasizlar. Oching, bir ko'raylik. Zo'r ekan. Zo'r narsa ekan-a? Nega xayol suryapsan? Hey, men pulni qaytishini o'ylayapman. Pochcham bera olmasa men beraman, do'stim. Men kafillik qilganman ko'rtadi. Yoningda puling yo'q, nimani to'laysan? Kafil turaman deb tag'in bekafan ketmagan? Nafasingni issiq qila. Shuncha qarzni uzmasdan qayerga ketaman? O'lgim yo'q, qo'rqma.
Hali o'zing mana bu mashinaning qarzini 7 yildan beri to'laganing yo'q-ku? To'layman-da do'stim. Axir o'ynab yurganim yo'q-ku, ko'rib turibsan. Dam olishga ham vaqtim yo'q. Shuni harakatida yuribman-ku. Uni ustiga hozir senga pul kerak emas. Pulingga chib yotibdi. Bir-bir shamolatib ham turishing kerak. Ha, mana sen shamolatib tursang-ku hammasini. Bo'ldi, ko'p gapirmagin. Oshqozon ham ashula aytishni boshladi. İki dost bir bo'lib bir tushlik qilsak nima deysan? Uni ustiga qorin och qolib ketdi. Men bir zo'r osh qiladigan joyni bilaman. Ha? O'zi sen bilmagan restoran, sen bilmagan kafening o'zi yo'q shaharda. Avval iqtisod, keyin siyosat, do'stim. Avval qorin, keyin ish degin. Shunaqa desa ham bo'ladi. Yur ketdik. Bo'pti. Opa, qiynalib ketdim. Uyda unaqa og'ir ishlar qilmasdik. Bu yerda yashagim kelmayapti. Ovqat yegim kelmayapti. Uyga ketaylik. Yo'q, kena ham ruxsat bermaganlar. Azgina chidaylar, oyam bilan dadam yaqinda keladilar. Keyin uyga ketamiz. Xo'p. Voy, yaxshimisizlar? Qalaysan, yaxshi o'tiribsizlarmi? Amir, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi. Kelinoylar qani? Ketishdi. Ketishgan. Qayoqqa ketishgan? Buvisinikiga ketishgan. Sizlarni yolg'iz tashlab ketishdimi? Nega quruq non yeb o'tiribsizlar? Ovqat yo'qmi? Bor. Kenayam hech narsaga tegmaydiganlar. Men hozir sizlarga ovqat olib chiqaman. Xo'pmi? Xo'p. Faqat kenayam bilmasinlar, xo'p. Xo'p. Dilnoz opa. Labbay? Oyimiz bilan gaplashishimiz kelyapti. O'zi gaplashib turibsizlarmi? Telefonimiz yo'q-ku. Qamayli. Men biror ilojini qilib, sizlarni albatta gaplashtiraman. Xo'p. Rahmat. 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Anvar aka, yaxshimisiz? Vaqtingiz bo'lsa. Bor. Sizda ikki og'iz gapim bor edi. Xo'sh. Nima gap? Opis 3ta bolasini sizga ishonib topshirib ketganlar. Bolalarga yaxshiroq qarasangiz bo'lardi. Jiyanlar esa ko'chada o'zlaridan og'ir yuk ko'tarib yurishibdi. Sovuqda ish qilib yurishibdi yupqa kiyimda. Siz noto'g'ri o'ylayapsiz, Dilnoza. Xotinim ularga o'zini qizlaridan ham yaxshi qaraydi. Hamma gapi gapiravermang, xo'p. Eshitgan odam nima deydi? Anvar aka, ko'zim bilan ko'rganim uchun aytayapman. Kechagina uyingizga chiqsam, uchalasi ham och o'tiribdi, non yeb. Keyin ovqat olib chiqib berdim uydan. Biz siz ovqatingizga muhtoj joyimiz yo'q. Minnat qilyapsizmi? Keyin biz oilaviy ishlarimizga aralashmang. Anvar aka, 3ta bolani bunaqa ahvolda qolishi bu oilaviy ish emas. Bu mahallani, hammaning ishi. Uzr Dilnoza, men ishga kech ketayotgandim. Buni keyin gaplashamiz, xo'p. Rahmat o'ylaganingiz uchun. Menga nima? Hozirgi zamonda o'zingnikini boqolmaysan. Birovni bolasini qattan boqaman. Bitta emas, ikkita emas, 3ta. Qanigacha bir sim pul jo'natgani yo'q. 5. Ish bo'lmayapti deb mashinaga pul yig'ib yuribdi shekilli. Qattanam boshimga balo bo'ldi bular. Ovqatini ber, kirini yuv. Tekin tomola. Sallaga quruq suvni o'zi ham bo'ladi. Qotgan nonni kim yeydi? Shular yemasa qorni to'yadi shunga ham.
ko'rsatib qo'yaman. Aldab tashab ketish qanaqa bo'lishini. Menga ber. Ber menga. Manikim. Meniki bu. Menga ber. Bermayman hech kimga. Bo'ldi, urushmanglar. Talashmasdan o'yninglar, xo'p? Gelmagaldan o'yninglar, xo'p? Nima qilyapsan? A? O'tmam yoqqa. Nima qilyapsan? Nima urding qizimmi? Men urmadim. Men o'zim ko'zim bilan ko'rib kelyapman. Urding-ku qizimmi? Nima qo'l ko'tarding bunga, a? Nima qo'l ko'tarding? Nima baqiryapsan? O'tmam yoqqa. Opam aldamayaptilar. Sen aralashma. Tiling chiqib qoptimi? Ne tarafni olyapsan? A? Ikkaling bir ko'rsan-da, a? Yo'q, foyding tegadim o'z senlarni menga, a? Nima bu? Nega tozalamading bo'tda, a? Faqat yishni bilasanlar, zarar kunandalar. Tekin tomola. Oying atdi, 1 million jo'nataman deb bir tiyin ham jo'natgani yo'q. Qachongacha men sanlarni boqib o'tirishim kerak, a? Gapir, nima baqirib turibsan? Nima baqirasan, a? Sendan so'rayapman. Na biror ish qo'yib qilasanlar. Onay meni aldab ketdi, bir dunyo pul jo'nataman deb. Men senlarni boqib o'tiribman. Agar aytganimni qilmasang, dabdaling chiqaraman. Bo'l tez-tez. Tushundingmi deyapman senga? Gapir. Tushundingmi? Olan ulatdani. Ol. Xo'p. Tepadagi oynalarni tozalab chiq. Bitta joyi necha soat artasan, a? Senga gapiryapman, necha soat artasan, a? Necha soat artasan? Bor, borantga tepani tozala. O'rgildim salladan. Voy. Shunaqayam anqov bo'lamanmi, a? Pul jo'nataman desa laqqa ishonibman. Tekin tomoli, faqat ishi biladi. Mamunisiga nima bor? O'rgildim. Jonim, o'ynaylar, o'ynaylar. Xotin. Ha, dadasi. Bu yoqqa qara. Mana, zo'rg'a topib keldim. Ichida puli bormi? Bor. Agar kamroq gaplashsa 3 martaga yetadi. Xo'p. Xo'p. Oy. Dadasi. Ko'p urintirmang o'zingizni. Kechiring meni, dadasi. Men yigitlarga yordam beray. Xo'p. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Yaxshimisan. Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimi? Tinchlikmi? Shuncha paytdan beri nega yo'q bo'lib ketdingiz? Yig'layapsizmi? Shunaqa bo'lib qoldi. Telefon ham qilmaysiz. Ishingiz nima bo'ldi? Ish joyi emas. Shahardan chetroqda. Gaplashsa ilojisi bo'lmayapti. Nima bo'ldi? Sobir akam yaxshimi? Sobir akam betob qoldilar. Unda narsalarni yig'ishtirib qaytinglar. Shu yerda bir kuningizni ko'rarsizlar, opa. Biz ham shunga harakat qilyapmiz. Okay. Qizlarim, o'g'lim yaxshimi? Yaxshi hammasi, xavotir olmang. Keldingiz qarab turib. Oldingda bo'lsa, gaplashib ber. Xo'p, hozir ber. Oying qo'ng'iroq qildi, gaplash. Gullarim. Qizim. Assalomu alaykum, oyijon. Qizim,
Gulnora, yaxshi misan? Singling, okey, yaxshi mi? Yaxshi. Yig'lama, yig'lama. Jon qizim, yig'lama. Sizlarni sog'indim. Yig'lama qizim. Sizlarni sog'indim. Sizlarni sog'indim. Boramiz. Qachon kelasizlar? Boramiz, qizim. Zuhra, sen borasan mı kinoga? Yo'q, bolalar kinosi ekan. Men yerda nima qilaman? Boshim og'rib ketadi. Yaxshi. O'zing bilasan. Qiladigan ishlarim rosa ko'p edi. Boshqa safar borarman. Sizlar borib ko'ringlar. Mayli. Xo'p. Xo'p. O'qishlaringga qaray. Ehtiyot bo'lgin. Guloyim. Guloyim. Ha? Tinchlikmi? Men Gulnora, Dildora, Amirbeklarni kinoga bormoqchiman. Kiyintirib bergin. Ure, ure. Kinoga? Ular qayerga boradi? Amirni tomog'i og'riyapti-yu? Yo'q. Bularis umuman gapga kirmaydi. Kecha sovuq suv o'ynagan, muzdek suv ichgan. Dildora ham bir-ikki marta yo'talyapti. Birovni bolalari bo'lsa, menga tinchlik kerak. Kenayam to'g'ri aytibdilar. Men bularga qarab o'tiraman. Rostdan ham Amirbekning tomog'i og'riyapti. Tomog'i og'riyapti, Amirbek? Bularingiz gapga quloq solmaydi. Og'riyapti. Guloyim, ehtiyot bo'lish kerak edi. Ko'zing qayerda edi sen? Voy. Mayli. Unaqada sizlarni keyingi safar boraman. Xo'p, xo'p. Ha, Gulnora. Boy oying qo'ng'iroq ekanda. Salom aytdi. Men telefonimni tashlab ketaman. Xolisinglar qo'ng'iroq qiladi, xo'p? Xo'p. Nima qilasiz qoldirib? Yosh bola narsa bo'lsa, sindirib qo'ysa-chi? Internetga kirib har xil balo battar narsalarni ko'rsa. Voy. Avotroma, Guloyim. Men internetlarni o'chirib qo'yaman. Ota-onasi bilan gaplashsin deyman-da. Baribir qoldirmang. Xo'p. Bo'pti, sizlar kiraveringlar. Keyingi safar gaplashtiraman. Bo'lmasa, Guloyim, sen bolalarimizni kiyintir. O'zimiz bir kinoda aylanib kelamiz. Xo'p? Xo'p, tezlashtir. Nega gaplashmading?
Buni qanday ilintirish kerak? Bo'sh vaqtini qanday o'tkazadi? Nima deyapsan? Tushunmadim. Hobbisi nima? U menimcha bolalar adabiyotini yaxshi ko'rsa kerak. Chunki ofisga borganda atrofida kitoblar ko'rgandim. Xo'p. Men nima qilishim kerak? Sen o'zi yoshligingda iqtidoring bor edi shekilli. Nima qilib pul sulgarlash yuribsan sen? Yozuvchi bo'lsang bo'lmasmidi? Bularga atab g'oya yo'qda. G'oya ko'p. Buni yozadigan yo'q. Mana masalan, Konfutsiy bolalarga boshida nima tarbiya bersang, faqat shu degan fikrni aytganda, Alisher Navoiy bolaga ona qorindayoq tarbiya berish kerak. Konfutsiy fikrini, Navoiy fikrini davom bo'lyapti mana. Hech narsani tushunmadim. Qanaqadir teskari falsafani gapiryapsanmi? Buni men tushunamanda, sen qayerdan ham tushunarding? Bu ikki og'iz gapdan bola tarbiyasi uchun 100 tonlik kitob yozsa bo'ladi, do'stim. Balki undan ham ko'proq. Shahnozaga yoqish uchun 100 yil kitob o'qishim kerak. Shunaqa yoqshaydi. Sen gaplarni aylantirmasdan pulimni ber. Mana ko'rdingmi? Bolalar adabiyot haqida gapirganda insonlar pul haqida gaplashadi. Yaxshi, xo'p. Bo'pti, sal turib qo'yaraman. Niloz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Anvar aka. Va alaykum assalom. Uydagilar yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Kecha ortiqcha gapirib yuborgan bo'lsam uzr. Jiyanim Amirbekka qarab turibsiz, rahmat. Ortiqcha gapirganingiz yo'q. Buning uchun uzr so'rashingiz ham shart emas. Qo'ni qo'shni orasida bunaqa gaplar bo'lib turadi. Jiyaningizni tomog'ini men artganim yo'q. Amirning tomog'ini artib qo'yganingizni aytayapman. Men hech kimning tomog'ini artmadim. Balki adashayotgandirsiz. Tushunmadim. Mayli, Anvar aka. Rahmat. Tushunmadim. Rostdan uni tomog'i og'rimagan bo'lsa, nahotki buni Guloyim o'ylab topgan. Nahotki uni biz bilan birga borishini istamadi. Bo'lishi mumkin emas. Yoki jiyanlarimni Guloyim rostdan nohaq xafa qildimikan? Ana kuni Gulnora menga nimadir demoqchi bo'ldi. Keyin esa Guloyim uni gapini bo'ldi. Yoki tekshirib ko'rsammikan? Voy sinibdi-yu. Voy. Sinibdi-yu. Zuhraxonga endi nima deyman? Dildora bilan Gulnoradan to'nkayoraman. Bor kir, do'stim. Nimaga? Shahnozani oldiga? O'zi chiqsa kerak. Shu ofisdagi eng go'zal qiz. Voy, ana o'zi. Yo'q, tanimadim, do'stim. Bor gaplash. Roshan, u menga to'g'ri kelmaydi. Qarasang-chi. Ahmoq. Hozircha sen unga to'g'ri kelmaysan. Bor qaragan. U meni o'ldirib qo'yadi. Qara o'ldirib qo'yadi-yu. Namuncha hayajonlanasan-a? Qo'rqmasang-chi. Ovqat yeyish kerak ekan. Ichimsan-a, do'stim? Yura qatlanamiz. Buni kim buzdi? Biz tegmadik, xola. Sizlardan boshqa hech kim tegmaydi. Sindiribsizlar-ku. Biz tekkanimiz yo'q. Sizlar tekkansizlar. Tinchlikmi, Zuhraxon? Nima bo'ldi? Shuncha pulga olgan fenimni buzib qo'yishdi.
Bo'ldi, siqilmang. Men o'zim to'g'irlab beraman. Menga to'g'irlangani kerak emas. Hozir bunaqasi yo'q. Kim tegdi narsamga, hech kim tegmasin deb aytgandim-ku. Endi bulardan boshqa kim tegardi? Bo'ladi, qo'yavering. Kecha uchiluvi uyda qolgandi. O'ynab-o'ynab chirib yorgandirdi. Akasiga aytaman, boshqasini olib beradilar. Nimaga tegdinglar o'zi? Biz tegmadik. Bu bolalarni o'zi nimaga olib qoldingiz, keniyi? Qo'shninikiga tashlab ketsalar ham bo'lardi-ku, opam. Qo'ying, urushmang, jiyanlaringiz-ku. O'rgildan bunaqa jiyanlardan. Oyinga aytgan. Boshqasini olib kelib bersin. Tushundingmi? Faqat Amirbekni bolalar uyiga bervormang. Tushunmadim, nimani aytishyapti, keniyi? A? Bilmasam, bir nima deb aljiruradi, bo'ladi, bering, to'g'irlab beraman. Yuring. Bustekmadi. Shahnoz? Yaxshimisiz? Qara kecha yangi model kelibdi. O, qani? Quvvatlash ham shart emas. Ichidagi quvvat 1.5 oyga yetadi. Zo'r ekan-a? Albatta. Ovoz yozishi chivinni 20 metr naridan chamasi biladi. Yangi modelmi? Ha, kecha kelibdi. Lekin zo'r narsa ekan-a? Ha, menga rosa yoqdi. Shunaqasidan bitta sovg'a qilayman. Yo'q, shart emas menga. Ertaga bir baloni boshlamaylik. Ha, mayli, o'zing bilasan. Asalim, osh yoqdimi? Mazza qilib yedingizmi? Ah, sizga-chi? Yoqdimi? Zo'r ekan osh. Osh bo'lsin. Asallarim, nima baqirib o'tiribsan? Keniyi. Tayyor bo'lgan ovqatni ye. Keniyjon, 3 kundan beri shu ovqatni yeyapmiz. Boshqa ovqat yo'qmi? Opamni kechqurunlari qorinlari orib chiqyapti. Bu ovqatga qancha odam zorligini bilasanmi? Sendan kop-katta o'qishda o'qib yurgan studentlar ham mazza qilib zor bo'lib yedi bunaqa ovqatlarni. Sen nimaga yig'lab o'tiribsan? A? Izillab. A? Qornim og'riyapti. Qorning? Nima qildi senga? Issig'ing bor-ku? Voy. Qatiy og'riyapti, qatiy og'riyapti. Uf. A? Oshqozonim. Qorning? Qorningmi, oshqozoningmi? Shu ham bormidi. Mana buni ye. Mana buni yesang hozir yaxshi bo'lib ketadi, ol. Shu ham bormidi-a? Kinnayjon. Agar men o'lib qolsam, oyimga ayting, yaxshi qiz bo'lganimmi? To'xta. Hozir. Yur. Sizlar o'tirib turinglar. Men opangga dori beraman. Yur. Xo'p. Aytdim senga. Gapimga ko'nmading. Menga ishonmading. O'zingcha oson deb o'ylading. Mana senga pul. Mana senga mashina.
Mana senga uy joy. Mana senga chang yutkichu, mana senga konditsioner. Undan ko'ra uyda qizlarimizni, bolalarimizni quchoqlab qotgan non yeganimiz yaxshi emasmidi? Qanday kunlarga qoldik o'zi xotin? Bo'ldi bilasan. Meni qiydamang. Adashdim. Xato qildim. Hammasiga o'zim sababchiman. Yo'q. O'zi hammasiga meni ko'ngli bo'shligim sababchi bo'ldi. Sizni qiynab qo'ydimmi? Endi uyga qaytishni o'yla. Bolalarning ahvoli nima bo'ladi? Men adaylab qilganim yo'q. Qayerdan bilay? Meni kechiring dadasi. Shahlo ayolmas, shaytonga ayolganini sezmabman. Pullari ham boshida qolsin. Qaraydi bolalarim oldiga borolsam. Ularni juda ham sog'indim. Iflosligi ham shunchalik bo'ladimi? Kelib-kelib 20 yil birga katta bo'lgan dugonangni aldaysanmi? Undan ko'ra Toshkentda pulimizni aldab olib ketganing yaxshi emasmidi? Shunchalik ham iflosik bo'ladimi? Shunaqa ham odam bo'ladimi? Bo'ldi dadasi, siqilmang. Men ham ish qidiraman. Keyin biror bir joyda ish topib, chiptamizga pul yig'amiz. Bir oyda ketamiz bu yerdan, jon dadasi. Mayli. Mayli xotin. Endi dod desang ham, voy desang ham peshonada borini ko'ramiz. Lekin bir amallab uyga qaytish sharoitini qilishimiz kerak. Buyog'i peshonadan men chiqay, anavi yigitlar Simon olib kelgan ekan, tushirishi boray. Dadam bilan osh yeganimizni eslaysizmi? Eslayman. Oyim kesala ko'pgina osh pishirib beradilar. Kim mazza qilib yeysan, xo'pmi Amirbek? Ha, to'g'ri.
sizga bitta gapimiz bor edi. Nima gap? Amirbek oyimlar ketgandan keyin ovqat yemayapti, gapirmayapti. Rostami? Nima bo'ldi Amirbek? Oyini sog'indingmi? Ha. Qizlar, Amirbek oyisini sog'inibdi. Sizlar buni kiyintiringlar. Men esa uni zo'r joyda aylantirib kelaman. Xo'pmi? Xo'p, xo'p. Bo'linglar, tez. Ketdik. Dadasi. Yengilroq ish topsangiz bo'lardi. Qiynalib ketdingiz-ku. Alo. Eshitaman. Sobir aka, assalomu alaykum. Men ergashman. Ha, aka, yaxshimisiz? Sayohatdaman aka, sayohatda. Tezroq qaytishingiz kerak. Nima gap, nima bo'ldi?
butun respublika kutyapti. Sizni loyihangiz tenderdan o'tdi, Sobir aka. Sizni oyna zavodiga rahbar etib tayinlashdi, eshityapsizmi? Alo, Sobir aka, eshityapsizmi? Dadasi, bu ilmiy loyihalaringizdan bizga nom bormi, ayting. Ahvolingizga qarang, ahvolingizga. Ahvolimga nima qildi? Bir ahvoldasiz. Soqollaringiz o'zib yotibdi, faqat mana shu ish. Mana shu ishingiz bizga nom beradimi, ayting? Senga bermasa, xalqqa beradi. Bu qanaqa loyiha ekanligini sen tushunmaysan-ku axir. Xalqqa bir foydasi tegsin deyapman-da, xotin. Bu hammasi emas. Sizga markazdan uy xizmat mashinasi ajratildi. Tezroq qayting, sizni kutyapmiz. Alo, Sobir aka, eshityapsizmi? Alo. Sobir aka? Alo. Yaxshi. Bo'ldi. Ko'p pul topdim. Voy! Voy! Ketdik ko'chada narsa olamiz. Ketdik. Kelinglar qizlarim. Assalomu alaykum. Pirojki. Xo'p, qanaqasidan? Kartoshkaligidanmi, go'shtligidanmi? Go'shtligidan bering. Go'shtligidan. Yeysanmi? Ha. Xo'sh. Nechta bering? 4 ta. Sizlarga nechta ekan? 4 ta. Ishonmakan? Mana. Rahmat. Rahmat. Ma, ol. Yosh bola qilyapsizlarmi? Nima bu? Yosh bola qilyapsizlarmi? Qaytarib ber chiqani. Ey aka, to'xtang aka. Bu nima qilganingiz? Yosh bolalar pirojkingizdan yesib yubdi-da. Aka, bu mening pirojkam. O'zim bilaman qanaqa sotishi. Siz aralashmang. Mana. Bering pirojkasini, bo'ling. Olma, ol. Bering pirojkasini. Ol. Rahmat. Shirin ekanmi, yeysizlarmi? Olinglar. Rahmat. Olinglar, osh bo'lsin. Alo. Labbay Anvar aka. Rahmat, hammasi joyida. Nima xizmat? Ha, Dilshod shu yerda hali ketgani yo'q. Aeroportga deysizmi? Bugun tunda? Ha, eshityapman. Soat 3 ta. Hop. Hop, Dilshodga aytaman. Shahnoza, yaxshimisan? Yaxshimisiz, Dilshod? Ha, mana bugungi buyurtmalar ham tugadi. Odam juda ham charchadi. Boshqa buyurtma qolmadimi? Afsuski, bor. Qanaqa? Zo'r buyurtma. Qani ishlaylikchi? Bugun tunda xo'jayinning mehmonlarini kutib olishga aeroportga chiqasizlar. Yarim tunda, soat 3 ta. Obbo, shunisi yetmay turgandi o'zi. Qalay, buyurtma ma'qulmi? Ma'qul. Bundan ortig'i bo'lmaydi. Aytdim-ku, sizga yoqadi deb. Ofisda mendan boshqa odam yo'qmidi? Bor, lekin men sizning chiqishingizni xohladim. Ha, yaxshi, yaxshi. Yaxshi qipsan. Unda men kech qolmay bora qolay. Xo'p.
Nima qilyapsanlar? Voy. Voy. Bunaqada meni uyimmi? Xona vayron qilasanlar-yu? Ha? Nima qilganlaring bu? Sallani dastingda uyda tinchlik bormi, yo'qmi? Yana mashinaqa, qilasanmi, yo'qmi? A? Gapir. Sanchi, a? Yana mashinaqa qilasanmi? Buni qancha turishini bilasanmi? A? Otoning ayoda. Bir umr ishlasa ham mashina pulini top bera olmaydi. Menga qara. Kecha yanu, pirajki, shokolad, a? Yana bir nimalarni qatta oldinglar pulini. Qaysi pulga olib keldilaring? A? Endi uydan pul o'g'irlashga o'tdilaringmi, a? Sendan so'rayapman, gapir. Tilingni yutib olganmisan? Kecha aytdim-ku, dadamni tanishlari pul berdi deb. Ha, bir pasda deni o'rtoqlari ham paydo bo'lib qoladi atrofingda senlarni. Kim ishontirmoqchisan bu gapinga, a? Oy. Kim ishontirmoqchisan bu gapinga? Hozir men buni tozalab, hamma yoni tozalab, joy-joyiga qo'yib qo'ylaring. Tushundilaringmi? Xo'p. Hali oyin kessin. 11 varqib olmasanmi hammasini pulini? Ey, o'rgildim salladan. Alo. Opajon, yaxshimisiz? Barno? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? A, rahmat. Yaxshi yuribsizlarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Qiynalmayapsizlarmi uzoqlarda? O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Rahmat. Ha, mehmonga bormoqchi edik. Shunga qizim ham olib keling bolalar deb hech ham qo'ymayapti edi. Shunaqa deng. Ha, yaxshi. Nima? Qiynalmayapsizlarmi o'zingizlar? Yaxshi, rahmat. O'zingizlar yaxshi yuribsizlarmi? Ha. Barno? Qizlaringizga qo'ng'iroq qilib xabar olib turibsizmi? Xabar olib turibman. Siz ham xabar olib turing bolalarimizdan. Rahmat. Ha, yaxshi. Qaytadigan bo'ldik. Nima? Ha, ha. Keladigan bo'lib qoldinglarmi? Voy, buncha yaxshi. Qaytadigan bo'ldik. Qizlar ham xursand bo'ladigan bo'lishdi-da. Mayli. Sog' salomat yetib kelinglar, xo'pmi? Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xayr. Xo'p. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Ki qattan bunaqa hovliqib kelyapsan? Sizga aytgandim, tushunmadingiz. Oxiri nima bo'ladi endi, opa?
Nimani aytganding? Nimani tushunmadim? Gapir. Shahlo qidiruvda ekan. Voy. Voy sho'rim. Rostdan. O'sha yaramas Shahlo Sobarakidan tashqari yana 20 ta odam sotgan ekan. Shuni boshida ja bo'lmaganda pochchamga aytish kerak edi, opa. Endi nima bo'ladi? Pochcham Shahlo bilan tanish ekanligimni bilib qolsa, men pochcham yuziga qanday qarayman, opa? Men pochchanga yotig'i bilan hammasini tushuntiraman. Sen yur, choy poy ichib ol, o'zing kelasan. Xo'p. Oy jon, nega yig'layapsan? Sizni sog'inib ketdik. Ozgina qoldi bolam, ozgina qoldi. Qachong, qachong kelasizlar? Sizlar bizni sog'inmadilarmi? Qadim bolam, juda ham qattiq sog'indik. Amirbek har kuni yig'laydi. Ovqat yemayapti. Qaytamiz. Tezroq qaytinglar. Seni yaxshimi? Ha, yaxshi. Bir. Oyjon, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Oyjon, kelasizlar. Sizlarni sog'indik ketdik. Oramiz ozgina qoldi qizim, faqat yig'lamanglar iltimos. Endi yaxshi qiz bo'laman. Sho'xlik qilmaymiz. Har doim aytganingizni qilamiz. Tezroq qaytinglar. Bizlar kechiring. Bolajonim, iltimos, faqat yig'laman. Yig'lamanglar. Sog'indik rasizlar. Biz ham sog'indik. Biz ham sog'indik. Dadajonimni ham juda sog'indik. Dadajoning ham sizlarni juda ham sog'indik. Tezroq kelinglar. Bolam. Ayb ish qilgan bo'lsak kechiring. Yo'q, yo'q, unaqa dema qizim. Biz har doim sizga quloq solamiz. Faqat yig'lamanglar iltimos. Yaxshi o'tiringlar, xo'p. Ozgina qoldi. Tez orada boramiz, xo'p bolajonim. O'zing yaxshimi, senga qarashyaptimi? Menga qarashadi. Yaxshi. Ovqatingni yegin, xo'p bolam. Hammasini yegin, xo'p. Endi ovqat yeyman, oyijon. Yegin, xo'p, ovqatlaringni. Ovqat yesang katta bola bo'lasan, xo'p jonim. O'zingni ehtiyot qilinglar. Alaykum assalom. Alo. Barno opa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Barno opa. Bolalaringiz yaxshi. Sizni juda ham sog'inishgan. Kichkinangiz juda ham ichib qolgan. Ovqat yemayotgan ekan, unaqada kasal bo'lib qoladi. Iloji bo'lsa, tezroq qaytinglar. Tez qaytishga harakat qilamiz. Bolalarimni yaxshilab qarab turing, iltimos. Xo'p. Men ham xabar olib turaman. Sizlar kelguncha. Rahmat, umringizdan baraka toping. Mayli, xo'p. Rahmat, yaxshi o'tiringlar. Bolalarimni sizga omonat qoldirdim. Iloji bo'lsa, yana bir gaplashtirishga harakat qilaman. Rahmat sizga. Xo'p, mayli. Opangizning qo'shnisi kelgan ekan ana kuni. Qizini tug'ilgan kunimish. Bolalarni olib ketaman deydi. Nimaga ruxsat bermading? U birovni qizi bo'lsa, qanaqa qilib jo'nataman? Olib ketadigan bo'lsa, o'zida qolsin. Yana qaytib olib kelib nima qiladi? O'zi bilan yashayversin. Guloyim. Bu nima deganing?
Nima deganing birovni qizi? Ular meni jiyanlarim bo'ladi, tushunyapsanmi? Men xohlamadim, bo'ldimi? To'g'ri, mazam bo'lmayapti. Gulnora? Nima bo'ldi? Mazam bo'lmay ketyapti. Ana, meni jiyanimga nima bo'ldi? Qani? Buni ozgina sig'ib oro. Kamroq muzqaymoq yeyish kerak edi. Asalim. Sen bilasan hamma narsani. Nega menga jahl qilasiz? Ko'rdim seni bolalarga qaraganingni. Bir kun uni sunaqa bo'ladi, bir kun bunisi bunaqa bo'ladi. Sen bilan keyin gaplashaman. Boshida bolalarni olib qolgan o'zingsan. Begonaga tashlab ketib bo'ladimi? Unaqami, bunaqami deb. Ko'p gapirmaginda, qo'shnimizni qizi Dilnozani chaqirib chiqqin. Bo'lmasa keyin doktorga olib boramiz. Juda ham baland issig'i. Bor-bor qaragin. Yurchqani dori pora ichraychi. Tezroq. Assalomu alaykum, anam. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Dildora, jiyanim ahvoli yaxshimikan? Ozgina tomoq qizargan. Dori yozib berdim. Ichsa yaxshi bo'lib qoladi. Xavotir oladigan joyi yo'q. Rahmat, rahmat. Anvar aka, nima deyishga ham hayronman. Tortimay gapiravering, biror gapingiz bormi? Yoki nima? Dildorani shamollashi jiddiymi? Unday emas. Kecha qizchaga qaraganda u yer bu yerini ko'karganini ko'rdim. Nima, biror narsa toshibdimi? Yo'q, u toshmaga o'xshamaydi. Balki men adashayotgandirman, lekin kimdir qo'li bilan qattiq chimchilaganga o'xshaydi. Nahotki? Menimcha shunaqa. Sizlarning uyingizda nima bo'layotganini bilmayman. Lekin jiyanlaringiz qiynalayotganini bilaman. Bu gaplarni Guloyim eshitsa, boshim baloga qoladi. Birovni oilasiga aralashishga qo'rqaman. Siz qo'rqmang. Hech kimga aytmayman. Sizga ogohlantirganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Mayli, yaxshi boring. Gulnora opa, ketamizmi? Bu yerda qiynalib ketdim. Uyimizni qanday topamiz? Adashib qolsak-chi? Adashmaymiz. Tog'amga nima deymiz? Keyin bizga ovqat bermadi. Ko'p ish qildirdi deymiz. Bu gaplarni keyin eshitib qolsa, bizni undan battar qiynaydi. Yana bir ikki kun chidaylik. Keyin uyimizga ketamiz. Mana do'stim. Nima bu? Seni foydang. Ich to'la pul. O'zingnikini olib qoldingmi? Yo'q. Bo'lmasa bu senda qolaversin. Oramiz ochiq. Nega endi unaqa deyapsan, do'stim? Mendan xafamisan? Yo'q. Senga va'da qilgandim. Kech bo'lsa ham ustidan chiqib ketyapman. Endi oramiz tiniq. Do'stim, oramiz oldin ham tiniq bo'lgan-ku. Yo'q, men oramizda pul oldi berdisi bo'lmasin deyapman. Do'stlar orasida pul berish bo'lmaydi. To'g'ri gaping, do'stim. Haqiqiy do'stsanda do'stim. Odamlar aytishadi. Do'stlik bo'lmagan gap, bo'lmagan gap deb. Yashasin do'stlik. Mayli. Ketdikmi do'stim? Endi buni yuvamiz. Yur. Assalomu alaykum. Voy. Voy, mana qizlarim kelib qolishdi-ku. Yaxshimisizlar?
Vay, dadinglar bilan oyilik kelishdimi? Yo'q. Yo'q. Tinchlikmi? Nimaga xafasizlar? Nima bo'ldi? Bu yoqqa kelganingizdan tog'inglar biladilarmi? Yo'q, biz qochib keldik. Nimaga qochib kelasizlar? Nima bo'ldi? Siz bilan yashamoqchi biz. Voy, bolalarim, qani, uyga kiringlar-chi, uyda gaplashamiz. Qaniroq qolinglar. Yuringlar, kiringlar. Gulnora, Dildora. Tob, qayiq ketganikini. Nima baqir chaqir qilyapsan? Qizlar yo'q. Nima deganing qizlar yo'q? Nimaga yo'q bo'ladi? Bilmasam. Yo'q. Nima men haydabman ularni? Men qatta bilaman, yo'q. Ey. Guloyim. Sen haydamagan bo'lishing mumkin. Lekin ularni ketishga majburlagansan. Bu nima deganingiz? Menga qara. Sen men yaxshi ko'rgan, men sevgan Guloyim emassan. 200 lamachilikni yig'ishtirgan. Men endi bildim seni kimligingni. Voy. Bir oynaga qarasang bo'lardi mana shu holatingda. Mana nima bo'ldi oxirgi gelishlaring? Voy. Men sizga umuman tushunmadim. Nima demoqchisiz? Endi u qizdan alamini mendan olyapsizmi? Nima bu? Nima bu? Mana isbot senga. Cho'miltirgin. Bo'ldi. Bo'ldi. Ke nima kerak edi? Haligi nima desam ekan? Siz investorsiz, shunaqami? Bizga ishchi kerak emas. Agar qorovulchilikka kiraman desangiz, joy bor. Yo'q. Siz meni tushunmadingiz. Hali gapirganingiz yo'q, nimani tushunaman? Menga yordam kerak. Bo'ldi, tushundim. Sizga tez yordam kerak. Ha, shunday. Xo'p, unda men nima qilay? U yerdagilar meni sizni oldingizga yuborishdi. A bu yer shifoxona emas-ku? Men ham shuni aytibman-da. Menimcha og'ir dardga yo'liqqanga o'xshaysiz. Ishqilib yuqumli emasmi? Ha, dardim bor-da. Bedavo. Balki yuqumlidir. Unda sal nariroq yuring. Yana menga ham yuqib qolmasin. To'g'ri aytasiz. Yuqib qolishi mumkin. Meni nima desam ekan?
ishqim kasal. Obo, siz qurilish investori emas. Ko'ngil investori bo'lib qopsiz-ku? Bilmadim, balki shundaydir. Bunday gaplarni qayerdan olasiz? Ha, men nima desam bo'lar ekan. Sevib qoldim. Men nima qilay? Ashoshmang. Kimni? Ayta olmayman buni. Siz haligi nima desam bo'lar ekan? Bolalar adabiyotini yaxshi ko'rasiz-a? Ha, yaxshi ko'raman. Endi ish tomonga yuring. Mayli. To'xtang. Ha? Bolalar adabiyoti dedingizmi? Bilaman mendan xafasiz. Sizda gapim bor edi. Iltimos meni eshiting. Oyim aytishlaricha yoshligimda rosa qizg'anchiq qiz bo'lgan ekanman. Qovurchoqlarimni hech kimga bermasdan o'ynar ekanman. Maktabda ham juda erkatoy bo'lganman. Lekin mustaqil hayotga qadam qo'yganimda dadamdan keyin meni erkaklarimni ko'taradigan uyda odam bo'lmagan. Doim kurashib, kurashib yashardim. Sizni uchratganimdan keyin o'sha erkakliklarimga qaytganday bo'ldim. Bunaqa hovli, bunaqa mehr. Yoshligimni eslatdi. Opis qizlarni olib kelganlardan keyin sizni mehringizni bu uyni hamma-hammasini qizg'andimmi bilmayman. Bolalarni azobladim. Ular kinoga borishmagan. Kinoga bergan pullaringizni ham men olganman. Endi ham men sindirganman. Hamma ishlarni ularga qildirardim. Barcha erkakligimni bolalarga o'tkazmoqchi bo'pman. Meni kechiring. Seni kutmagandim. Guloyim, kimdan kutsam ham? Bu ikki voqeadan keyin qizimni holatini ko'rib, ikki soat ichida qilgan gunohlarim uchun Xudo meni jazoladimi? Qizimdan ayrilib qoldim deb o'yladim. Opasi qizlarini qizlarimdek ko'rolmaganim uchun kechiring. Bu dunyoda ona uchun farzandidan oliy ne'mat bo'lmas ekan. Qachon bunaqa odamga aylandim bilmayman. Kechirolsiz meni kechiring. Boshqa
Kech qachon? Bunaqa ish qilmaslikka so'z beraman. Shunchaki meni tushunishingizni xohladim xolos. Men xato qildim. İltimos, agar kechira olsangiz meni kechiring. Men sizni yo'qotish xohlamayman. Xatolaringni tushungan bo'lsang, endi qaytib. Buni qishlaringni qilmagin. Men senga ishonaman. Qizlar bilan borib gaplash. Odam hayotda bilib bilmay xato qilishi mumkin. Lekin uni yana ikkinchi marta qilishi bu yomon. Va'da beraman. O'zgaraman. Meni yuzimni yerga qaratmagin. Xo'p. Senga ishonganman. Sen ketadigan bo'ldingmi? Qolmaysanmi? Yo'q, aka. Shuncha noxushlikdan keyin uyda qolmayman. Tushunarli. Mashg'ulotlar nima bo'ladi? Bormayman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Aka, men huquqshunos bo'lmayman. Mendan huquqshunos chiqmas ekan. Nima sababdan bu qarorga kelding? Ko'zimni oldida bo'lgan voqealarga to'g'ri baho bera olmadim. Men endi boshqa xato qilishni istamayman. Kimningdir ustidan noto'g'ri hukm chiqarib qo'yishdan qo'rqaman. Kimnidir noto'g'ri ayblab jazolagandan ko'ra. Aybi bo'lsa, jazolamay xato qilganim afzal. Undan ko'ra bolalar tarbiyachisi bo'laman. Toki men tarbiyalagan bolalar ruhshunosga ishi tushmasin. Yaxshi o'ylabsan. Qaroringdan xursandman. Sekinroq. Xudoyimga shukrlar bo'lsin. Dadasi. Xayriyat, yetib keldik. Yo'l azobi go'r azobi deyishadi. Mazani qochirdi-yu. O'zingning yurtingga yetmasganda qara. Ey xudo, o'zingga shukr. Xudoga shukr. Qani, bolalarimiz yoniga boraylik. Yuring. Borib kutib olamiz, xo'pmi? Ha. Yana o'zlari ham kelib qolishdi.